Salam, London'dan BBC Uzbek kursatını boşlayımız. BBC yengilikler bilen, men Luisa Skenderi. Kobulda Rais Jamhur birinchi muavinini nishonga olgan yirik portlash oqibatida kamida 10 inson halok bo'ldi. Janob Solihning o'zi omon qolgan. Yunondagi yirik muhojirlar jamlog'ida yong'in ro'y berdi. Minglab qochqinlar boshpanasiz qolishgan. Maymanada yosh rassomlarning ilk ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Bruno vaziyatida bu ne qadar ahamiyatga ega? Shu jarayonni Kronoda uylariga o'ltirgan edi. Ammo shu sharoit bizlarga muhayyo bo'ldi. Ham bir narsaki bizlar tavlid qilsak, jamoaga taqdim qilsak, ham bizlarni o'zimizga bir masrufiyat. Kobulda ro'y bergan yirik portlash oqibatida kamida 10 inson halok bo'ldi. Rasmiylarga ko'ra, hujum Rais Jamhur birinchi muavini Amrullo Solih ketayotgan mutarlar karvonini nishonga olgan edi. Janob Solih yengil jarohat olib omon qoldi. Hujum Dohada boshlanishi kutilayotgan afg'onlar aro muzokaralar manzarasida ro'y bermoqda. Toliblar hujumda qo'llari yo'qligini aytishgan. Fozil Ahmad yolg'iz tafsilotlar bilan. Bugun ertalab soat 7 atrofida Afg'oniston Jamhur raisining birinchi o'rinbosari Amrullo Solih mutari Kobulning eski toymani chorrahasidan o'tayotgan bir paytda portlash sodir bo'lgan. Polisning aytishicha, portlovchi modda ushbu mahaldagi arobalardan birida joylashtirilgan ekan. Afg'oniston Jamhur raisi birinchi muavini Solih janoblari hodisadan so'ng chiqish qilib, bir necha qo'riqchisi va o'g'li yengil yaralanganini aytdi. Shuningdek, bu portlashda o'zi ham yengil yaralangan. Farzandi javonim Ibodillojon keda kinor mabudan osibi narasida kame soxtagi bisyor sathi sar ruy mo as va Taliban guruhi bir xabarnoma nashr etib, hodisada aloqasi yo'qligini bildirgan. Biroq Afg'oniston Jamhur raisining ikkinchi o'rinbosari bir xabarnoma nashr etib, hujumdan maqsad Afg'onistonda tinchlik jarayonini izdan chiqarish bo'lganini ta'kidladi. Bu hujumni Afg'oniston Jamhur raisi va boshqa bir qator davlat muqomlari qattiq qoralab chiqqan. Bu Solih janoblariga qarshi uyushtirilgan ilk hujum emas. Bundan bir yil oldin u tomonidan boshqariladigan Rwanda Sabz nomli nihod daftariga qarshi hujum uyushtirildi. Natijada kamida 20 nafar jon berdi. Shuningdek, Solih janoblari dohil 50 kishi yaralangani tasdiqlandi. Bu oxirgi oylarda Kobulda uyushtirilgan eng qonli hujum sifatida ko'rsatilmoqda. Bu kabi hujumlar afg'onlar aro kutilayotgan muzokaralar jarayoniga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylaysizmi? Xavfsizlik borasida fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali bizga yo'llang. YouTube'da kanalimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Yunonning Lesbos orolida 10 mingdan ortiq qochqin yashab kelgan jamloqda yong'in ro'y berdi. Moria nomi ostidagi jamloq butunlay yonib ketgan. Muhojirlar muvaqqat boshpanalaridan ayrilishgan. Jamloqdagi aksar qochqinlar Afg'onistondan ekanliklari aytiladi. Jamloq koronavirus tufayli bir necha muddatdan beri ixotalangan edi. Uylari olov ichida, ular esa chorasiz. Uyim yonib kul bo'ldi. Hamma narsa tugadi. Chodir va konteynerlardan iborat muhojirlarning zich jamlog'idan minglab qochqinlar chiqarildi. Kuchli shamol o't o'chiruvchilar ishiga katta qiyinchilik tug'dirdi. Mahalliy aholi qayerga bosh urishni bilmayotgan boshpanasiz qochqinlar manzarasiga guvoh bo'lmoqda. Ularning ko'pchiligi yaqinroqdagi katta yo'l bo'yida yig'ilishgan. Bu odamlarning bu tunda uxlaydigan joyi yo'q. Mening oldimda taxminan 10 ming odam turibdi. Ular bor budlarini ko'tarib olib, ko'chada o'tirishibdi. Agar bir tomonga qarab 15 kilometr yursangiz, yuklarni ko'tarib ketayotgan odamlarni ko'rasiz. Mahalliy aholi jamloqdagi o'nlab koronavirus yuqtirganlarga yaqin yashayotganidan shikoyat qila boshlagach, bu yerda tanglik ortib kelayotgan edi. Butun jamloq qat'iy karantin ostida edi. Mulozimlar 2 oy oldin xayriya tashkilotlarining ko'mak markazini yopib qo'ydi.
Shundan so'ng tibbiy xayriya tashkilotlar halokatli oqibatlardan ogohlantirgach, rasmiylar ihotalash sharoitlarini yaxshilashga va'da bergandi. Bu jamloqdagi birinchi yong'in emas. Yordam tashkilotlari bu yerdagi beqaror sharoitdan muntazam ogohlantirib kelgan. Bugungi yong'in Yevropaga darvoza sifatida ko'rilgan yerdagi ko'plab muhojirlar taqdiriga yana bir bor jahon e'tiborini jalb qildi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Britaniyaning Ingliston hududida kelgusi dushanbadan boshlab koronavirus holatlari yana ko'paya boshlanganligi sababli cheklovlar qayta kiritiladi. Odamlar faqat 6 nafarga qadar bir-birlari bilan uchrasha oladilar. Qoidani buzganlar $130 jarimaga tortiladi. Qayta buzganlar uchun $4000 qadar jarima tayinlanishi mumkin. Bu hafta virus hollarining keskin oshgani kuzatilgan. Amerikaning g'arbiy sohil hududlarida davom etayotgan o'rmon yong'inlari kuchli shamol tufayli yanada kengaymoqda. Kaliforniya ayolotida o't o'chiruvchilar 25 alohida mintaqada ro'y berayotgan yong'inlarni o'chirishga harakat qilmoqdalar. O'nlab kishi xavfsiz yerga ko'chirilgan. Belarus poytaxti Minskda norozilik namoyishlari davom etmoqda. Ayni vaqtda ozodlikda bo'lgan oxirgi muxolifat rahbari ham hibsga olingan. Avvalroq muxolifatning taniqli faoli Mariya Kolesnikova o'g'irlab ketilgani va Ukrainaga olib borilgani xabar berilgandi. Ayni vaqtda jamhur raislik saylovida janob Lukashenkoga raqib bo'lgan muxolifat rahbari Svetlana Tixanovskaya Poland bosh vaziri bilan Varshavada uchrashgan. Eronda kompyuter o'yinlari yoshlar orasida hamisha ommabop bo'lib kelgandi. Ammo COVID-19 pandemiyasi davrida karantin e'lon qilinib, ko'plar uyda qolgan vaqti bu o'yinlar ayniqsa ko'pchilik bo'lib onlaynda yanada kengroq o'ynala boshlandi. Bu kabi o'yinlarni o'ynayotganlar orasida qizlar ham bor va Eronda boshqa sohalarda bo'lganidek bu yerda ham ular o'ngida ba'zi mushkulliklar mavjud. BBC xabarnigori Sheyda Xushmandiy lavhasi. Haqiqiy dunyo tanaffusda, o'yinlar dunyosi esa har qachongidan ham tez ilgarilamoqda. Pandemiya paytida video o'yinlar ishqibozlari misli ko'rilmagan tarzda oshdi. Jumladan, yaqin sharqdagi o'yinchilar soni ham ko'paygan. Eronlik ayol o'yinchilar bu rivojlanayotgan sohada muhim rol o'ynaydi. Men Nilufaram, 23 solamam, ehtimolan xordat. Avatar nomi Eniluf bilan tanilgan Nilufarning 30 mingdan ortiq muxlisi bor. U oyiga $300 pul ishlaydi. O'yinchilarning 3dan 1 qismini tashkil etayotganiga qaramay, Erondagi ayollar juda ko'p muammolarga duch kelishadi. O'yin uchun eng so'nggi rusumli kompyuterlar yo'q edi. O'g'il bolalar o'yin markazlariga borib, yaxshi kompyuterlar bilan o'ynashga qodir. Ammo biz uchun bu qiyin edi. Keyin hila ishlatishga majbur bo'ldik. Ammo bu Nilufar duch kelgan yagona qiyinchilik emas. Men o'yin o'ynashni juda yaxshi ko'raman, lekin bu internetimizning vaziyati. G'arb kiritgan jazo choralari bois eronliklar VPN yoki virtual xususiy tarmoqlardan foydalanishlari kerak bo'ladi. Ba'zan hukumat o'tgan yilgi kabi butun internetni bir necha haftaga o'chirib qo'yish ham mumkin. Ba'zi ayol o'yinchilar allaqachon Eronni tark etishgan. Eng muvaffaqiyatlilar barchasi xorijda joylashgan. Toxic Girl nom bilan tanilgan Kosar Azizi o'tgan yili Erondan chiqib ketgandi. O'g'il bolalar va qizlar o'rtasidagi tenglik mavjud deb o'ylamayman. Eronni tark etishimning sababi faoliyatimni rivojlantirish edi. Ba'zi shirkatlar menga ish pechnot qilishdi. Eronda bunday imkoniyatlarga ega bo'lolmasdim. Biroq muhojirot ayol gem o'yinchilari duch keladigan barcha mushkulotlarga yechim emas. O'ynab yurganimda odamlar menga soxta ekanligimni va Eronda ayol gemchilar yo'qligini aytishardi. Odamlar, boringlar, er topinglar, qo'g'irchoqlaringiz bilan o'ynanglar yoki idish yuvinglar kabi gaplarni aytardi. Jamiyatdagi bosimga qaramay, Nilufar
tez rivojlanayotgan ushbu sohaning barcha imkoniyatlaridan foydalanishni rejalagan. U navbatdagi bosqichga chiqishga intilmoqda. Endi BBC'da sport xabarlari. UEFA Milliy jamoalar ligida tunu Cristiano Ronaldo 2 gol urdi. O'yin Portugal va Sweden o'rtasida bo'lib o'tdi. Bu bilan Ronaldo xalqaro o'yinlarda urgan gollari 100 dan oshdi. Shuningdek, Ingliston Denmark bilan 0-0 durang o'ynagan, Fransiya esa Kroatiyani 4-2 hisob bilan yutdi. Janubiy afrikalik yuguruvchi Kastor Semenya Swissda ayol yuguruvchilar uchun kiritilgan erkaklar hormonini o'lchash qoidasiga qarshi mahkamaga bergan arizasi rad etildi. Bu 29 yoshli Olimpik o'yinlar qahramoni qoidaga rioya qilmasa va erkak hormoni darajasini kamaytiruvchi dorilarni ichmasa, kelgusi yilgi Tokio o'yinlarida ishtirok eta olmasligini anglatadi. Semenya mahkama hukmidan norozi ekanligini bildirgan. Maymanada faryoblik yoshlar tomonidan chizilgan rasmlarning ilk namoyishi o'tkazildi. Ko'rgazmaning asosiy maqsadi yoshlar orasida rassomlik hunarini rivojlantirish edi. Shuningdek, chizilgan rasmlarni onlayn orqali mardumga sotishni ham yo'lga qo'yib, yoshlarga moddiy qo'llov imkonini yaratish bo'lgandi. Ushbu namoyishni koronavirus keltirib chiqargan mushkulliklarga qaramay amalga oshirishga muvaffaq bo'lganlar. Maymanadan mahalliy jurnalist Muhammad Zohir aniq lavhasi. Faryoblik yoshlarning qunt va mahorat bilan chizgan suratlari haqiqiy san'at asarlaridan qolishmaydi. Yosh rassomlarning qalami ostida chiqqan bu suratlar odamni hayratga soladi. Endilikda yosh hunarmandlarning ijodlari ommaga taqdim etildi. Ko'rgazma vaqtida ijod jarayoni tasvirga olinib, kengroq targ'ib qilish maqsadida ijtimoiy tarmoqlar vositasida onlayn uzatildi. Bu ko'rgazma asoschilarining aytishlaricha, karantin joriy etilgan chog'da bu fikr tug'ilgan. 20 ga yaqin qiz va yigitlarga o'z rasmlarini ko'rgazmaga qo'yishlari taklif etildi. Bunga har turli insonlar, birtadad yigitlar, siyosatmadorlar, ya birta-birtaga hadya bermoqchi bo'lsa, bir tuhfa bermoqchi bo'lsa, sovg'a bermoqchi bo'lsa, do'stini mutajjib qilish uchun, yiltib surprise qilish uchun yiltib, aksarini sosial medyadan birdan tarqatadi va uni tag qiladi. Ya'ni birdan bilib qoladiki, falonni muassasaga bu do'stini siforishini bergan. Har tur insonlar bo'lgan, nizomlardan tutib, siyosatlardan tutib, biznesmenlardan tutib, oddiy holigacha bo'lgan bizga mushtari bor. Yosh rassomlar ham ularga yaratilgan imkoniyatlardan xursandlar. Bu kabi ko'rgazma orqali mardum ko'proq ularning ijodlaridan boxabar bo'lishiga umid qilmoqdalar. Shu jarayonni koronada taqriban aysa hamma xonani ishin edi, uylariga o'ltirgan edi. Ammo shu sharoit bizlarga muhayyo bo'ldi, ham bir narsaki bizlar tavlid qilsak, jamoaga taqdim qilsak, ham bizlarni o'zimizga bir masrufiyat bo'ldi. Bizlar ko'p xushbizki, shunday bir sharoitlar jamoalarga musoid bo'ldi. Shunday sharoitlar, hamchun sharoitlar xohlaymiz, ko'proq musoid bo'lsa, jamoalar talosh qilsin, ko'shish qilsinlar, hamchun sharoitlarni muhayyo qilsin. Va bizda xushol bilamizki, shu raqam sharoitlar muhayyo bo'lsa, tavridot bo'lsin, mardum qilolsin shu jarayonni koronada, shu tavlid ham tavlid qilsinlar, ham arzalari bo'lsin, ham bozorlari bo'lsin. Yoshlar naqoshlik san'ati bilan shug'ullanib, bu hunar orqali daromad ko'rayotganlarni ham aytishadi. Bu biz uchun yaxshi fursat bo'ldi. Ish sharoiti yaratildi. Bu orqali sevgan hunarimizni davom ettirib, mablag' topishimiz mumkin. Biz afg'onistonlik qiz va yigitlar hunarimizni mardumga ko'rsatishga qodir bo'lib, o'zimizni tanishtira olyapmiz. Ko'rgazmani taqdim etish marosimida kelajakda ham bu kabi namoyishlar yana tashkil etilishi va iqtidorli yoshlar bu yo'l bilan o'zlariga kerakli qo'llov va ta'singa yetisha olishlariga umid bildirildi. BBC ko'rsatuvida bugunga ana shular ijodiy guruhimizdan kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman.